Assalomu alaykum barchalaring o'rtoqlar. Ibrohim Bek kanaliga xush kelibsizlar o'rtoqlar. Kanalimga, videomga xush kelibsizlar deyman o'rtoqlar. Videoning boshidan tushuntirib o'tib ketay, aytib o'tib ketay deyapman. Bu hamma zakazlar qilib bo'lganmiz. Bu yangi haftani ham boshladik. Bu yangi yuk, xudo xolasa yangi keyingi haftani videosi bu. Yo'q, keyingi haftani videosi emas, keyingi haftani videosini olyapman. O'tgan haftanikini boshini olyapman. Tushunarli deb o'ylayman. Mana bu keyingi hafta, mana bugun seshanba kuni o'tgan hafta boshlagan ishimizni boshlanishini salom alikni videoga olishni boshladim. Boshlarim qotmasin deb turib nima qilyapman, tushuntirib o'tib deyapman videoning boshida. Keyin anglashilmovchilik bo'lmasin deb. Bundan buyog'i endi ma'lum bir chalkashlik bo'lishi mumkin, sababi olgan videolarim hammasi bitta video qilib montaj qilaman deb olganman. Bitta video qilib, alohida. Uni qilmaydigan bo'ldim. Endi har hafta video qilib tashlayman, chunki hozir ishonsalaring, mart oyining boshlaridagi videolarda hali tushib bo'lgan yo'qda. Montaj bo'lgan, tayyor bo'lgan, lekin nima bo'lmagan. Zarusiga bo'lmayapti o'rtoqlar. Ayb menda emas. Men zano qilyapman, montaj qilyapman, boshqa qilyapman, tashlayapman. Internet yaxshi emas, nima bo'lgan yo'q. Zarusiga qila olganimiz yo'q. O'shanga videolar juda kechikib ketyapti. O'shaning uchun ham uzr so'rayman. Videoning boshida ko'rganlaringdek bir haftalik hisob-kitob qilamiz. Uni video oxirida qo'yaman. Unda biz videoni boshladik. Yana bir qaytaray, bu video chalkash-churkash bo'lishi mumkin. Shuning uchun oldindan uzr so'rayman. Bundan keyingi videolar har haftalik, har bitta ishdan qisqa qilib olib borib bitta qilib nima qilishga harakat qilaman. Video qilishga, haftalik videolar qilishga harakat qilaman. Unda ketdik. Let's go. Xo'p do'stlarim, va nihoyat biz kutgan vaqt yetib keldi. Ya'ni Amazondan yuk chiqdi. Birinchi yukimiz. Hozir biz Illinois shtatidamiz. Nimaga borishimiz kerak? Indiana shtatiga borishimiz kerak. Unda sizlar bilan birgalikda yo'lga chiqamiz. Xo'p o'rtoqlar, zapravkaga keldik. Dushlarni oldik. Sog'inibman, traktorda o'tdi ham zapravkalar, yo'lda yurishda sog'inibman. Profillarimizni oldik o'rtoqlar. Endi yo'lga chiqsak, bemalol xotirjam yo'lga chiqsak bo'ladi. Yevropadagi furachi akalar sizlarda ham shunaqami? Misol uchun 3-4 kun dam olib qolsalaring, yo'llarga chiqqlaring keladimi? Yo'llarga chiqib bir maza qilglaring keladimi? O'z bezorlaring chiqib tushgan bo'lasizlar, maza dam olaman deb 3-4 kun yotasizlar. 3-4 kundan keyin o'zi bo'ldi. Sizlarni hech kim tutib tura olmaydi. Yo'ldan shu yo'l chaqiradi. Kel deydi. Agarda shunaqa bo'lsa, sizlarda ham iltimos akalar kommentariyaga yozinglar. Men uchun juda qiziq. Bitta men shunaqamanmi yoki shu katta mashinada furada yurganlar hamma shunaqamikan? Unda men yo'lda davom ettiray. Hozir Indiana shtatiga ketishimiz kerak. Ketyapmiz to'g'rirog'i. Yo'limiz 167 mayl qoldi. Unda let's go deymiz. Aytganda bu GoPro'da kunduzi olaman, bu kechasi umuman ko'rsatmayapti. Kechasi telefonda, kunduzi GoPro'da. Yoki bo'lmasa GoPro'da yo'lda qo'yamanda, kunduz vaqti yo'lda qo'yaman. Telefonda o'zim qarataman. Shu mikrofoni bor. Mana o'lgur mikrofonni olganmiz. $230 Shu ham yarasini nimadir ish qilsin. Unda ketdik. Hozir mikrofon ulab o'tirganim yo'q. Sizlar bilan ozroq hangama qilay deb. Odam sog'inib ketdi. 4 kun 5 kundan beri dam olib. Unda ketdik, yo'lga tushamiz. Let's go. Xo'p o'rtoqlar, mana yetib keldik Amazonga ham. Treyderlar turibdi bu yerda mana. Ismoil xullas maqa parkovkaga joy berdi. O'sha yerda kutib turing dedi. Soat 3:30 da tayyor bo'lar ekan. Soat millari bizda necha bo'ldi? 1:45 bo'libdi. Ertalab 1:45. Endi 3:30 gacha kutamiz. Ya'ni 1,5 soat kutamiz. Bo'pti, yana 1,5 soatdan keyin yukni olayotganda ko'rsataman. Parkovkalarda yukni olishimizni, ulashimizni
Endi xudo xohlasa mana shu Amazonda bosamiz gazini o'rtoqlar. Let's go deymiz, ketdik. Xo'p, keldik o'rtoqlar. Mana bu treylerni olamiz ekan. Mana shuni berishdi. Buni hozir treylerni ulaymiz. Xo'p o'rtoqlar, mana ko'rganlaringdek parkovka qildik. Parkovka qilishimiz qiyin bo'ldi, sababi yangi salidor qilganim uchun nima qilmadim. Salidorimiz ketib qolmasin deb. Endi mana shlanglarni ulg'asak, shu bilan ketamiz. Shlanglar deymiz. Bo'ldi. Bo'ldi. Endi mushkasini ko'taramiz. Bo'ldi. Hop, buni uzganmikan? Ha, uzibdi. Endi chiqsak ham bo'ladi. Xo'p, mana o'rtoqlar. Ikimiz ham yuklayapti. Endi eshiklarni yopsak, plombasini qotirsak ketamiz. Sistemani ajoyib. Ha? Ajoyib sistemasi. Xo'p o'rtoqlar, mana yukimizni oldik. Yangi kompaniyadan Amazon yukini oldik. Endi shu bilan 530 maylik yo'limiz bor, ozgina. Ya'ni bu почти 8 soatlik yo'l. Degani yukimiz yengil, yukimiz 6300 pound. Kiloda aytdim, hozir hisoblab beraman qancha bo'lishi pound. Xullas, mana shu treyler. Plomalarni qo'ydik o'zimiz. Endi yo'lga chiqamiz o'rtoqlar. Let's go deymiz. Yo'l boshasini hozir GoPro'da ham oldim. Ko'ramiz, agarda GoPro'da ham yaxshi chiqsa, GoPro'ni ham qo'yaveraman. Ko'ramiz birga bular. Tak, endi check out qilsak, bo'ldi. Barchalaringizga assalomu alaykum o'rtoqlar. Xo'p, bugun haftaning chorshanba kuni. Sochlar to'g'ri-to'g'riga, pricheskalar chiroyli qilib. Mbappe. Sochni Mbappega o'xshatib kaltartirib oldim. Sababi ancha bo'lib ketdi. Почти 3 oy bo'lib ketdi, 3 oy, 4 oy bo'lib ketdi. Вообще. Xo'p, buni telefonda olyapman, ham telefonda, ham Garmin GoPro'da ikkalasini sammesini qilib video chiqarishga harakat qilaman. Chiqardim deb o'ylayman, adashmasam. Agarda buni ko'rayotgan bo'lsangiz, izdan chiqarganman. Keyin hozir bu ketayotgan yo'limiz bor-ku, pastdagi ketayotgan yo'limiz. Shu bu yerdan o'tib bo'ldim men. Yo'limiz hech qancha qolmadi. Xudo xohlasa, oz qoldi. 60 mayl yo'limiz qoldi. Chicha qoldi. 1 soatlik yo'limiz qoldi. Keyin hozir construction bor ekan o'rtoqlar. Men hozir bu yo'l boshqa. O'zi aslida hozir boshqa yo'ldan ketyapman-ku. Shani hisobiga tog'lar ham turibdi ekan kakirasini. Nima 55 da yurishimiz kerak ekan o constructionda. O 55 ga tushib oldik, sekingina ketyapmiz 55 da. Agarda qattiqroq haydasa construction двойной to'latadi pulda, aytaylik
$500 jarima bo'lsa, yana ustiga $500 qo'shadi. $1000. $1000 soqqan to'lab qo'ying. Ay, tirrillamay qolgan. Constructionda bunaqa yo'ldan o'tyapmiz. O'shani hisobga tirillaydi. Xo'p, o'rtoqlar. Xo'sh. Yukka Chicagoda oldik. Ya'ni yukni qabul qilib oldik. Mana bo'ldi, olamiz, yuramiz deb. Indianaga keldik. 200 mayl pustoy keldik. Mana traktor o'zida keldik. Undan keyin 200 mayl pustoy kelib, treylerimizni olib, ko'rganlaring Amazonni olib, shu bilan yo'limiz Buffalo, New York shtatiga. Xo'p, undan oldingi videolarda qo'ygandim, adashmasam, adashibman shekilli. Track vlog 31 mi? 30 yo 31 mi? Shunaqada 30 yo'q, 31 bo'lishi kerak menimcha. Xullas shunaqa gap. Mana uni GoPro'ni ochaylik, track yo'ldan chiqib ketibdi. Hozir GoPro'ga ochib qo'ydim kamerasini. Bechara. Nima bo'lgan ekan? Ko'rdilaring-a? Volvo ekan. Uxlab qolganmikan yoki nimadir chiqib reysga burganmikan? Ammo yo'li bari aytib bo'lgan yaxshida o'rtoqlar. Mana ko'rib turibsizlar, constructionga kelyapmiz. Mana endi hozir Garmin'nikini uladim. Adashmasam, balki yana yo'ldigini qo'yib yuborishim mumkin, chunki har bitta daqiqasini, har bitta minutini ya'ni anaqa qila olmayman. Boshqatdan qaytadan ko'ra olmayman. Unaqa imkoniyatim yo'q. Shunaqa o'zim montaj qilib, boshqa qilib, anaqa podpiska, keyin nima edi? Like, keyin qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar-da. O'shani mana yangi nimani ochdim uni topib oldim. Bundan keyin bu ekrandan bu yoqda nima tursam, bu yoqda mana shu yerda turibman men. Ya'ni bu telefonni burchakda turdim. Yo'q, bu chekasdami? Men bu chekasda turibman. Ko'ramiz qaysi chekasda turibman. Bu chekasda turibman 1. Bu chekasda turibman 2. Ay. Yo'llar chatoq. Tor yo'l. Hozir sizlar bilan bir bafurja bemalol mazax gaplashamizmi dedim. Construction to'g'ri kiyib qo'yganimiz qarang o'rtoqlar. Boya gap zo'r kelayotgandi, gaplashayotgandi, telefon bo'lib qoldi. Shu bilan nima bo'lib qolib ketdim. Xullas, pappariyadek aytadigan bo'lsam, oxirgi marta shu nimani ko'rdilaring, dam olish kunimiz deb video chiqardim, video qilishga harakat qildim bitta qilib. Qo'ldan kelgancha sizlar uchun harakat qildim. Bu eski videolar ko'ryapsizlar. Sal yangilik bo'lsin sizlarga, nima bo'lsin dedim. Men shu qayerdaligimni, nima qilayotganimni bilinglar, xabarlaring bo'lsin deb turib, qisqagina qilib 20 minutlik video chiqardim. Dam olish kunimiz deb. Buning ichida traydoni qilganimiz, sochimizni oldirganimiz, hammasi bor. Agarda ko'rmaganlar bo'lsa, o'tib ko'ringlar. Tak men bu yerda turgan bo'lsam, xullas men bir pastiga qo'yaman-da burchagiga. Ya bu burchagiga, xullas burchagiga qo'yaman, rasmini qo'yaman. U videoni qo'ya olmayman haqiqatga. Lekin screenshot qilib rasmini qo'yib qo'yaman. Ana shunga o'tib ko'rsalaring bo'ladi o'rtoqlar. Shu videomga o'tib ko'rsalaring bo'ladi. Shu dam olish kunimiz nima qilganimiz, hayitlar bilan tabrikladik. Kattakon rahmat kommentariylar uchun. Meni ham tabriklash hayitlar bilan. Borlaringga shukr o'rtoqlar. Xo'sh. Montajchi gaplashgandek, o'tgan videolarda aytgandim.
montajchi gaplashgandek, to'g'risi menga ma'qul kelmadi. Ya'ni nima deydi? Nima deydi? Ana o'zbekchasini ko'nglim bo'lmadi. Yo'q, ko'nglim yo'q. Ko'ngling nima bo'lmadi jinni? Uni nima aloqasi bor unga? Oy. Unaqa emas, hozir topaman. Xullas shunaqa deydimi? Ko'nglimdagidek bo'lmabdi deydimi? Men xohlagandek bo'lmabdi-da. Men kutganday bo'lmabdi. Endi qanday deysizlar, bilmadimmi? Xullas men xohlaganday bo'ldi, mana shu zo'r bo'pti. Takoy. Nima bo'pti? Deya olmadim to'g'risi. O'shaning uchun ukaxon bilan bo'ldi. Ukaxon dedim, nima qilamiz dedim. Shu bitta videoni yasab berganlar uchun boshqa uchun bo'ldi, rozi qilaman. Addushi dedim, undan hech xavotir olmang dedim. Uni ham bari u kishini ham baxtlari ketdi, boshqa bo'ldi. Oson emas to'g'ri. Chunki o'zimdan bilaman, chunki o'zim yasaganim uchun bilaman. Endi meniki o'lgirman, hozir sizlarda telefonni olyapman-ku. Ana o'shanda uni o'chirib qo'yay, GoPro'ni. O'chirib qo'ydik. Voy. Sababi zaryadi ko'p ketib qoladi. 4K da olyapman. 4K kachesida 1080 nimasida formatda, lekin 60 FPS da olyapman. O'shanga zaryadini yaxshigina yeb qo'yapti. Pamitini ham yaxshigina to'ldiryapti. Endi ilojim boricha nima qilaman o'rtalar, mana telefonda olishga maksimalni GoPro'da prosta yuk olganimizdan parking bo'ladi-yu. Ana shunaqalarga ishlataman. Mana qilib taqqa olib, shunga ishlataman. Boshqachasiga bu telefonda gazini bosamiz. Sababi hali nimani zakaz qilgandim, ko'rdinglar. Uni ham o'tgan videoda qo'ygandim. O'sha hali kelmadi. Hali kelmadi emas, bo'lmadi u. Pul to'lanmabdi. O'zim ham hayron qoldim o'zim. Nima to'lanmadi bu, nimaga olmadi, meni kartamdan hech olmadi dedim. Xullas o'sha hech olmagani uchun, puli to'lanmagani uchun yukimiz kelmadi. Uni ham qachon bildim? 31 da kelish kerak edi. Paplanim. 28 dami shu Chicagoda edim-da. Shu 28larda kelish kerak edi. 27-28da 27 hozir. Tirsiz. Da 28da. 28-chida ko'rdim kechasi, qani nima bo'lyapti, kelib qoptimi, yo'qmi deb bir proverka qilay, ko'raychi dedim, tekshiraychi desam, yo'q debdi, cancel bo'libdi. Ya'ni pul to'lanmadi, o'shanga tovarim yo'q deb nima qilibdi. SMS jo'natibdi Amazon. O'shanga nima deymiz? Mayli dedim, endi paka dedim. Podpischalarim meni to'g'ri tushunadi dedim. Sababi hozir ko'rdilaring, nima remontlar qildik. Balonlarni almashtirib boshqa qil. Keyin ish ham unaqa zo'r bo'lmadi. O'tgan videolarda haftasiga oxirgi haftamda даже $1000 ishlaganmiz. Oldingi haftada bir haftaga $1000 ishlaganmiz. Uni $600 ga dizel qo'yganman. Yana mayda-chuyda xullas qarzga chiqqanman-da, gap qisqasi $1000 qarzga chiqqanman. Ostrak o'zimniki bo'lgani uchun haftalik menga zapravkamga, страховка, uniki o'zim to'laydigan narsalari bor, bunaqa pulli yo'ldan o'tyapmiz. O'shalar to'layman. O'shalar bilan qo'shilib 2000 dan oshiq chiqyapti, 2200, 2300. Atalik misol haftada 2 marta zapravka qilsam, agarda 3 martaga to'g'ri kelib qolsa, 2,5 ga bo'lib ketyapti. Misol uchun mana shanba kuni, yakshanba kuni hali 12 bo'lmasdan bitta zapravka qilaman-ku kechasi. O'sha bilan nima bo'lib ketyapti? Вообще bo'lib ketyapti. Mana o'tgan hafta $1000 ishlagan bo'lsa, $600 zapravka qilgan bo'lsa, $400 qolyapti. $400 bitta страховкasiga ketsa, yana shuncha pul kerak. Shu
Shunaqa gaplar. Bo'ldi, nima yo'lga qaray yana konstruksiya bor ekan o'rtoqlar. Yana qiziq voqealar, ajoyib joylar bo'lsa, maksimal video olishga harakat qilaman o'rtoqlar. Unda ketdik, let's go. Sizlar like'larni bosib turinglar o'rtoqlar, poddeshga turinglar. Qilyapsizlar, gap so'z yo'q. Poddeshga abdushi qilyapsan. Like'larni bosyapsan, молодец. Borlaringga shukr. Keyin bu fura haydaydigan akalarga boya mana da zapravkada gapirdim-ku. Shamol bor edi, boshqa bor edi, yaxshi eshitilmagandir, yo boshqa bo'lgandir, o'shaning uchun boshqatdan gapiryapman. Furachi akalar, shu dizellarni ko'rdilaring, narxini ko'rdilaring, galonni ko'rdilaring, 1 galon necha litrligini ko'rdilaring. Necha galon olganimizni ko'rdilaring, 141 galon oldik adashmasam, ha? 141 galon oldik. O'shani ko'rdilaring. Shu puliga arziydimi, arzimaydimi? Olgan puliga $540 quydik. 140 galon. O'sha puliga arziydimi, arzimaydimi? Sizlarda qanaqa? Yevropada qanaqa? Ya'ni aytaylik, mana Germaniyada buncha, Fransiyada buncha, yana qayerga boradi? Italiyada buncha, Ispaniyada buncha, misol uchun-da. Qatnaydigan akalar bor. Dunyoni kezadi-yu bizda akalarimiz. O'sha akalarga-da bu savol. Keyin O'zbekistondagi akalarga ham, O'zbekistonda ham bari furalar bari nimada yuradi? Dizelda yuradi. Benzinda yurmaydi. O'zbekistondagi akalarga bizda O'zbekistonimizda narx-navo qanday shu nima dizel narxlari? Men endi O'zbekistonda katta mashina haydamaganim uchun, dizel quymaгаnim uchun bilmayman. Menga qiziq, men uchun o'shaning uchun iltimos kommentarlarga yozib ketinglar. Har bitta kommentarlarga maksimalni o'qib javob berishga harakat qilyapman. Keyin bitta kommentarlarni nima qilib qoldim, shuni bir aytib, voy. Hozir yomon chuqurdan qochdim, lekin bor ishoninglar. Sizlardan o'tib o'tdim. Bo'lmasa dag'dan tushadi. Xullas, bitta aka yozibdi, aka qachon kelgansiz Amerikaga? Kelgan, yangi kelgan ekan u kishi. Sababi eski videolarimda aytgandim. Ha, yo'q, uzr. Hali u videoni yo'q chiqardim. Hozir buni ko'rayotgan bo'lsalaring, u undan oldin chiqqan. To'g'ri. Videolarimda aytgandim, qayerdan keldim, necha yil bo'ldi, qancha bo'ldi. Shuni ham bir og'iz aytib o'tib ketaylik kommentariyasiga. Xo'sh, 2023 kelganman yozda Amerikaga. Kelgan Sirdaryo viloyatidanman. Xo'p, trakka chiqqanimga 7 oy bo'ldi. Hozir aprel oyi boshlanyapti. Endi hisoblayvering. Bu yil 2023 yil 3 oy o'tgan bo'lsa, yoqdan yana 3 oy. Bu 7-oy boshlanayotgan bo'lsa, yoqdan yana 3 oy. 3,5 oy. 6,5 oy bo'ldi, o'rtoqlar. Sentyabrda chiqdim. Sentyabrda treningda yurdim 1 oy. Ya'ni bunaqa 1 oy yurish shart emasdi. Ko'pchilik eshitgansizlar, 1 hafta 2 haftada chiqib ketardi, boshqa bo'ladi. To'g'ri, men ham chiqib ketardim. Faqat Kaliforniya tarafiga ketib bordik. Bizning ofisimiz nimada edi? Chikago tarafda edi. Chikagoga qaytib kelishimiz kerak edi. Bu battar yana tepaga qarab nimaga chiqib qoldik. Nevada shtatini Reno degan joyi bor, tepada. Hozir kartasini nima qilaman? Ko'rdilarga mana shu yerga borib, keyin yoqdan yana pastga tushib kelib, Arizona shtatiga qaytib kelib, Arizonadan keyin to yoqqa ketgunimizcha o'sha ancha vaqt o'tib ketdi-da. 2 hafta shuni o'ziga ovora bo'lib qoldik. Misol uchun endi men og'izda aytish oson-ku. Lekin men aytda misol uchun bugun kelgan bo'lsak, ertasi kun chiqadi, ertasi kun obedda chiqadi. Ha? Obedda chiqadi. Undan keyin nima bo'ladi? Boshqa bo'ladi. Yo'lda to'xtaysiz, dam olasiz, uxlaysiz, shunaqa qilib vaqt o'tib ketgan bilmay qolasiz trakda. Shunaqa gaplar. Hozir yana dispetcherlar yozishda uzra javob berib olay. Chunki bizning ishimiz shu.
gazini boshlashimiz kerak o'rtoqlar. Men haftani boshladik. Hisob kitobni aytib qo'yay, endi xudo xolasa endi yaxshi bo'ladi inshaalloh. Shu duo qilib qo'yinglar. Podpishka, like bosib qo'yinglar o'rtoqlar. Aytyapti, omad deb bosib qo'yinglar. Men uchun juda muhim o'rtoqlar. Motivatsiya bo'ladi men uchun. Motivatsiyalarga ishoninglar. Aytishadi-yu, men muxlislarimni olaman, endi katta-katta zvezdalarni, show biznesdagilar. Yo bo'lmasa katta blogerlar, katta yana bir balalar, uncha tushunmayman. Xolos shularda o'sha haqiqatan motivatsiyani sizlar berasizlar o'rtoqlar. Imенно siz qadar qaramang, sizga aytyapman, brat. Motivatsiyani sizdan olaman. Siz bitta like bosganingiz, bitta kommentariy yozib qo'yganingiz kayfiyatni ko'taradi. Ishtaham ochiladi. Gazini bosamiz o'rtoqlar. Tinch bo'linglar. Yana gaplashamiz yo'llarda. Let's go! Xo'p o'rtoqlar, mana yetib keldik. Yomg'ir yog'ayotgani uchun uzra videoga ola olmadim, sababi aytganimdek yomg'ir yog'ayapti. Shunga o'zlaringiz e'tibor qilinglar. Keyingi videoda ko'rishguncha yangi bitta yuk chiqdi. Uni keyingi videoda xudo xolasa qo'yib yuboraman. Men shoshilishim kerak, tezroq borishim kerak. Bo'pti, yana yo'lda gaplashamiz, bemalol bafurja gaplashamiz. Mana o'rtoqlar, yo'l ahvol qaranglar, shamol ushalyapti, boshqa bo'lyapti. Mana narada traktor ko'rinmay ketyapti. Orqasidan nimani suv otib, keyin ko'ryapsizlar, mana qor yomg'ir aralash yog'yapti. Shuning uchun yo'limga qarab ketay, ertaga turib, yestichcho'ga mana bu Garmin bor. Garmin dirs bosamiz, mana qaranglar. Hop, ketdi mana. Ko'rdilaring-a? Mana shuna qilib ketaveramiz. Uni o'chirib qo'yaylik. Shuna qilib ketaveramiz o'rtoqlar. Endi men yo'limga yetib bo'lib qarab ketay. Issiqlarga boray, yana video ochaman. Xo'p do'stlarim, mana eson-omon yetib keldik. Men bratanim nima qilyapti? Yukini olyapti. 575 ga borib kutib turishimiz kerak ekan. Yukimiz tayyor buguncha. Shaqa borib kutib turamiz o'rtoqlar. O'rtoqlar, mana yukimizni ham topib oldik. Endi bu trakimizni ulab olsak, shu bilan ketamiz. Shuncha og'ir bo'lmasa kerak, ha. Yo'limiz uzoqda, 2200 mayl. Yaxshigina uzoq. Hoppa. Endi bularni rasmga olib, shunday dispetcherga tashlayveray. Xo'p o'rtoqlar, ulab bo'ldik. Bir qator tekshiraveramiz. Ishlayaptimi, yo'qmi? Yomon sovuq, tornado kelyapti ekan. O'shanga hozir yo'lga ba'dan chiqib ketamiz-da. O'tib ketishini kutamiz. Chunki bunga 4 kun muhlat bergan. Bemalol bo'lsak ham xudo xolasa. Qattiq haydasak 2 kunlik yo'l. Bu 3 kun deylik. Yana bir kun zapasimiz bor. Ketdik Osmon mashinaga chiqib yomon sovuq. Do'stlar, mana yo'llarda davom etmoqdamiz. Istoramizda 1990-yillar bormi? 90-yillar hitlari. Bormi o'rtoqlar? Bunga qaramanglar, buni shunchaki nima ko'rib qo'ydim, boshqa joyga. Bo'lmasa bu Garmin vashi uzoqlashtirib US ga yo'llar bor, kichkina yo'llar. O'shadan olib ketyapti, o'shaning uchun nima qilib qo'ydim, boshqa joydan urib qo'ydim. Ya'ni highwaydan yuray deb. Hozir bunaqasiga ketib, mana bu nimadan Kolumbusdan o'tib, kecha kelgan yo'limizda xuddi shuna qilib yana qaytib ketamiz. O'shaning uchun hozir bularni videoga olmayman. Ertaga videoga olaman, chunki yo'limiz yana 2-3 kunlik yo'limiz bor. Boya video boshida aytganimdek, bu yuk 4 kunlik yuk, ya'ni 4 kunda olib berish kerak. 6-aprelda olib berish kerak. Abitdan keyin Abitdan keyin so'ng 4da olib berish kerak. Bugungacha bemalol, bugun kun chorshanba tugayapti.
Chisto 2. Hozir bilasizlar, bitta yursam ketaveraman. O'zi kecha ertalab soat 8 da turganman. Soatimiz necha bo'ldi o'rtoqlar? Hozir. Yomg'ir yana boshladi. Xo'p o'rtoqlar, hozir soatni ko'rib oldim. Soat millari 7 ni ko'rsatyapti. 8 bo'lsa 36 soat bo'ladi. To'g'rimi? Ertalab 8 da uyg'onganman. Bugungi ertalab mana kecha seshanba kuni ertalab 8 da uyg'ondim. Chorshanba kuni mana bugun ertalab 8 da 24 soat. Mana kechqurun 8 12 soat. 36 soat o'rtoqlar. Taqishda let's go deymiz, gazini bosamiz, sizlar podpishka qilib tursalaring menga motivatsiya bo'ladi. Borlaringga shukr. Rostdan chunki hazil bilan mana 400 ta podpishkaga ega bo'ldik. 400 kishiga 400 kishi bo'ldik. 400 kishilik bir oila bo'ldik. Yanada buni rivojlantirish uchun o'rtoqlar hissalaringni qo'shinglar, layklarni bosinglar, maksimalni tarqatinglar. Telegram gruppasi bo'lsin, boshqa bo'lsin. Sizlarning yordamlaring menga motivatsiyalanishim shu bo'ladi o'rtoqlar. Men ham shunga yarasha harakat qilaman. Qo'ldan kelgancha sizlar uchun yaxshi kачественный deb aytmang, chunki sababi hali shu o'sha telefon yolg'on bo'lib qolmasin. Harakat qilaman yaxshi montaj qilishga. Qo'limdan kelguncha mana o'tgan videolarda ko'rdilaringmi? Mana shunaqa qilib 4-5 soat vaqtim ketsa ham, zato sifatli, ya'ni montaj yaxshi videolar chiqarishga harakat qilaman o'rtoqlar. Shuning uchun ayamaslar layklarni va men yo'lim davom ettiray. Endi shu bilan ko'ramiz qiziq voqealar, bunaqa ajoyib joylarga, restoranlarga kirmasak nima qilmayman. Menimcha videoga olmasam kerak, sababi sekin charchoq bildiryapti. Shunaqa gaplar o'rtoqlar. Kanaldan uzoqlashmanglar deb qolaman. Hozir yana sirasi videoni ochaman. Может, ertalab ochishim mumkin. Bilmadim, ko'ramiz. Xo'p o'rtoqlar, zapravkaga to'xtadim. Soat kechasi 9 bo'ldi. Почти 37 soat bo'libdi. Xo'p, juda qattiq shamol bo'lyapti. O'ynab o'tyapti va вообще odam buyoqqa olib kelyapti. O'shanga to'xtashga qaror qildim. Sababi bunaqa shamolda yurib bo'lmaydi. O'zlaringiz qiling, ertalab ko'rishamiz. Hammalaringga yana bir bor assalomu alaykum deyman. Yangi kundan. Bugun haftaning o'rtalab payshanba kuni. Hozir uyqudan turdik. Bet-qo'llar yuvdik. Xo'sh, hozir mana buni qaranglar. Mana shuni yarmi mana qacha qaranglar, yarmi nima bu? Karton ekan, mana qacha. Shunchasi karton ekan. Xullas, kofelarimizni oldik. Balonlarni hamma yoq tekshirdim, hamma joy soz joyida. Endi yo'lga chiqsak, yo'limiz 2100 mayl yo'limiz bor. Mana undan oldin hali buni nimasidan oldin 2010 keyin 90-yillar deb bana qildim-ku, gapirdim. Bu prosta shunchaki bitta joyga metka qo'yib qo'ygandim. Undan keyin yana ozroq yurish kerak. O'shanga e'tibor bermaysizlar. Hozir nimaga 2100 mayl yo'li bor hali yana kechagi kuni shuncha mayl edi-yu, unaqa deb. Xullas, hozir sal ozroq uyqum ochilsin, kofelarni ichib, ozroq yo'lga tushishni boshlaysiz, sizlar bilan salomlashib qo'yay dedim. Udobni joylashib olinglar. Bu kunimiz yaxshi o'tsin, xayrli o'tsin. Balo-qazodan o'z saqlasin. Unda let's go deymiz, ketamiz o'rtoqlar. Nimalarni hamma yoq tayyorlab qo'ydik. Endi faqat yo'lga chiqsak bo'ldi. Soat 8 bo'ldi. Ertalab 8 bo'ldi. 7 da turgandim. Pol aylanib chiqdim, nimasini qaradim. Bir narsa oqyaptimi, yo'qmi deb. Undan keyin kofelarni ol, boshqa qil, u qil, bu qilib, xullas shunday vaqt o'tib ketib qoldi. Unda ketdik. Xo'p o'rtoqlar, Ohio shtatiga ham kirib keldik yana повтор. Anaqangi restoranisi bor ekan. Ajoyib. Ichkari kiraylik, chiqani nimalar bor ekan. Xo'p, ichkarida jamlaqangi assobiy hech narsasi yo'q ekan. Mana bitta welcome center Ohio'niki bor ekan. Biz qaytamiz.
Biz tepadamiz hali. Momentdan o'tdik. 71 ga ulandik. Shuni hozir momentda o'zi kerak. Xolos. Bizdan trakimiz. Endi bunaqangi apparatlar hech narsasi yo'q ekan. Momentda jurnallar qo'yib qo'ygan. Shunaqa gaplar. Ketdik endi. Yo'lga chiqishimiz kerak. Ketishimiz kerak. Ahayodamiz, o'g'illar Ahayoda. Shunaqa gaplar. Yo'llarda davom etmoqdamiz. Mana 320 dan 500 dollarlik bo'ldi. Bitta boklarni ham yopdik. Yangi videomiz chiqdi o'rtoqlar, layklar bosalasizlar. Yomg'ir yog'ayotganlarni ko'rsa ham shu ko'l bo'ldi. Nima deyapti mana bu? Ya'ni bu alohida videoga olyapman. Alohida. Ya'ni ikkalasini birdaniga ham o'zini ko'rsatib, ham yo'lda ko'rsatayotganim yo'q. O'shanga hayron qolmanglar. Bayaqlarda bunaqa daraxtlar ko'rinsa, bu yo'lda boshqa narsa, bu yoqda boshqa narsa ko'rinyapti. Layklarni bosalasizlar o'rtoqlar. Mana aytib qo'yay dedim. Gazini bosamiz. Yana har doimgidek ko'rganlaringdek yo'llarda davom etyapmiz. Allohga shukr. O'sha gap. Shu anchadan beri yo'llarda yana davom etamiz. Qo'ya olmadim. O'rtoqlar, mana ko'p turganlardek kecham tushdi. Biz bugun sizlar bilan gaplasha olmadik. Chunki hali yo'limiz uzoq, yana 1000 mayl bor kamida. Yo'q, 1000 mayl emas, bundan ham ko'p. 1300 mayllar bor. Shuning uchun ertaga bemalol Baxo'ja gaplashamiz deb bugun bosayga gazini bosaydi. Bugun mana kech tushdi, hali yomg'ir yog'yapti. Mana endi tarqadi. Rosa yomg'ir quydi va nerealniy ko'rib bo'lmaydi yo'l. Şimdi sekin 50 da 55 da yurib o'tib oldik. Islomon kichigina bitta перевалча ham bor ekan. Tepaga chiqdik, tushdik bo'ldi. Hozir west tarafga qarab ketyapmiz. Yo'lda raqami aytdik ko'rinadi. Yaqinlashtirgan paytda mana bu qoldi hozir. Ana shu yerda ko'rasizlar. Xullas, aytib qo'ya qolay. 44-raqamli yo'lda ketyapmiz. Shu bilan endi adashmasam ertalab ochsam kerak. Endi ko'ramiz, vaziyatga qaraymiz. Agarda qiziqroq yoki bo'lmasa nimadir, qanaqadir situatsiyalar bo'lmasa, yo'limiz bexatar bo'lib tursa, bos endi bizning davrimiz keldi. Chunki bilasizlar, men kechasi nima qilaman, haydayman. Kunduzi uyqum kelib, mana o'sha ketishdi. Endi buyoqqa bos to'xtash yo'q. Shaharlar ichida bo'lsin, boshqa bo'lsin, endi bosib ketamiz. Ko'ramiz, agarda shu qo'yayim aytdim, yana qaytaryapman uzra. Nima qilamiz? Qiziqroqlar bo'lsa qo'yaman. Ko'rsatishga harakat qilaman, sizlar bilan poylashishga. Bo'lmasa, shu bilan ertalab kamera ochaman. Kelishdiga. Yana qilishdan oldin nima qilaman? Hali yana yo'lim bor. Soat 12 da to'xtayman. O'shanda ma'lum bo'ladi. Agarda to'xtaydigan bo'lsam, yurmaydigan bo'lsam, o'shanda ochaman balki. Vaziyatga qaraymiz o'rtoqlar. Yo'lga qaraymiz, vaziyatga qaraymiz. Ob-havoga qaraymiz. Tak что let's go deymiz, gazini bosamiz. Barchalaringga haftaning juma kunidan assalomu alaykum deyman o'rtoqlar. Zapravka keldik, zapravka qildik mashinamizni. Bitta kofemizni olib oldik. Mana biz toychog'imiz kutib turibdi. Oynalarni yaxshi chiroyli qilib yuvib oldik. Endi shu bilan yana yo'lga chiqamiz. Hali uncha ko'p yurganimiz yo'q. Yurganimiz bor yo'q 900 mayl. Unda let's go deymiz, ketdik. Zapravka puli 500 qancha bo'ldi? Hozir sizlarga ko'rsataman qancha bo'lganini. Mana 520 dollar bo'ldi. O'rtoqlar, mana qaranglar. Manzara nima deyapti? Shu hamma joyda yaraqlatyapti-yu. Buyoqlarda tuzlarga kelgan ekran kattaligini qaranglar. Voy-voy-yo. Otellar. Ajoyib. Mana shunday ekran. Katta ekran. Motel bor ekan, motel.
Tuzladan o'tyapmiz o'rtoqlar, Tuzla. Assalomu alaykum barchalarga o'rtoqlar. Bugun haftaning juma kuni. Bu yukimizni 3-kuni уже. Yukimizni chorshanba kuni olgan bo'lsak, chorshanba kuni kechasi oldik. Ozroq yurdik. O'sha kuni ko'rdan shamol bo'lib, yomg'ir bo'lib to'xtadik. Payshanba kuni kecha 1200 mayl yurdik kuni bo'yi. Endi yana 800 mayl yo'limiz qoldi o'rtoqlar. 850 mayl. Unda sizlar bilan birgalikda ham GoPro, ham kamera, ham telefon, ham GoPro. Shuna qilib, unda sizlar bilan birgalikda let's go deymiz. Samnara qo'ying. Ha, bo'ldi. Sizlar bilan birgalikda let's go deymiz va yo'limizni boshlaymiz. Bugun haftaning juma kuni aytganimdek, unda yo'limiz bexatar bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Ketdik unda yo'llarda bemalol bafirga gaplashamiz. Hozir shuni yo'lga chiqib olay. Xo'p do'stlarim, mana yo'llarga ham chiqib oldik. Assalomu. Bilasizlar, mart oyida umuman ish bo'lmadi. O'shanga keyin kompaniyani bu aprel oyida boshidan kompaniyani o'zgartirdim. Yangi kompaniyaga kirdik. Hozir endi Amazon treylerlar tashiymiz. Amazon boshqadan ko'cha yuklarini tashisa bo'ladi. Hozir Amazonning o'zi ham yetadi bizga. Amazonning o'zida ham ish yaxshi bo'lyapti. O'shaning uchun bizga hozir Amazon o'zi yetadi. Havolar bulutli. New Mexicoga kirib keldik. Ko'rdilar videoni boshida emas, shu boya ko'rdilar. New Mexicoga kirib keldik. Sizlar bilan prosta salomlashmadim, shunchaki bez kommentariya deydi, o'shani qilib videoga olishga harakat qildim. Sal bir farqli bir boshqacha videolar chiqarishga harakat qilyapman. Ko'ramiz, agarda oldinda restorey bor, qani Arizonaga kirganimizda agarda o'tib ketmasak kiramiz. O'tib ketsak kiramiz. Chunki yo'limiz 580 mayl yo'limiz bor. 600 mayl deylik, 200 maylga 3 soat. Hisoblasak 9 soat, 9 soatlik yo'limiz bor. Yaxshi, hali yo'limiz uzoq. Shunga qo'ldan kelgancha harakat qilyapman. Sizlar bilan gaplashishga. Mana kecha yo'lda yurdim, bunaqangi bir-ikki video ochdim xolos. Ozgina. Shunga yo'lni bosdim, kecha 1200 mayl yurdik. Videoning davomida ham aytdim shekilli u gapni. Shunda ham mayli yana aytib qo'yay. O'zlaring yaxshimisizlar axir? Kayfiyatlar yaxshimi? O'rtoqlar, layklar bosamiz. Gap yo'q, 400 ta bo'ldik. Может bu video kelgunicha balki 1000 ta ham bo'lib qolamiz, xudo xolasa, yo 500 ta bo'lamiz, 600 ta. Qancha bo'lsa ham. Borlaringga shukr deyman. Podдержкалар uchun kattakon rahmat barchalaringga o'rtoqlar. Layklarda ham yapsizlar, prosmotr zo'r bo'lyapti. Qo'ldan kelgancha sizlarga yaxshiroq, chiroyliroq videolar chiqarishga harakat qilyapman. Qo'ldan kelgancha bilgan ma'lumotlarimni berishga harakat qilyapman. Ya'ni traktor mana bunaqa bo'ldi, bunaqa bo'ldi, buyog'ini bunday qildik, buyog'ini bunday qildik deb ko'rsatishga nimaga harakat qilyapman. Videolarim slishim mana bo'lib ketyapti, nima deydi, uzayib ketyapti vaqtlari, tez chiqara olmayapman. Sababi shu nima, montajchi mana bo'lmadi, boshqa topdim. Yana undan tashqari uniki ham cho'zilib ketdi rosa. Qilib beramiz deb olib kelganimiz yo'q. Adashmasam 2 hafta bo'lyapti уже. Buni oldingi hafta seshanba kuni gaplashgandik. 1 hafta o'tdi, bu уже 2 hafta o'tyapti. O'zlari ham boshida aytgandi, 1 hafta 10 kunda qilib beramiz degandi. Lekin уже 2 hafta o'tyapti, bilmadim. Qachon qilib berishadi? Kecha yaqinda yozuvdi, aka shunaqa. Bunaqa deb bo'ldi deb nima qilgandik. Shu bilan yana jim turing, shovqinlamang deb
uyqushida ana qaranglar, o'ynatib. Yo'lni chatoqda o'ynab yurishimiz kerak. Chapdan yurish mumkin emas. Endi yursa bo'ladi-yu, baribir traklar o'ynab yur deb qo'ygan. O'ng tarafda yo'li yursak, yo'li dabdalar. Rulim taqir rullab ketyapti. Shu nimadan bo'ladi? Kecha ustalarga aytdim. Shundan ko'rsatib qanot qo'ydim. To'g'risi mablag' zo'r emasdi o'shanga. Qattiq kirishmadim remontiga. Asosiylarni qildirdik, shu balon almashtirdik, yog'ni almashtirdik, salarika soqqat uni qildirdik, antifriz soqqatga uni qildirdik, smaskalarni qildik. Shu bilan yo'llarga chiqdik. Chunki yurmasak minus haftalik, chunki rasxodlari bor. Kompaniyani oladigan rasxodi, strafovkasini oladigan rasxodi haftalik oladi dedi. Mayda-chuydalar xullas $600-700 rasxodi bor traktor o'zining. Yurmasa, ishlamasa haftasiga $700 va $700 rasxodi bor. Shuncha turgan traktorga $700 berasiz. Haydamasangiz. O'shaning uchun gazni bosish kerak. Reksom soqqani qilaylik. Keyin bilan xotirjam bemalol nima qilamizda remont bo'lamiz. Vaqtimiz bo'lganda. Shunaqa gaplar o'tirlar. Yo'lga chiqishdan oldin bitta dushlarni oldik har doimgidek. Shu bilan yangi kiyimlar kiyib, yangi kiyim emas, toza kiyimlar kiyib olib, kiyimdan almashtirib. Har kuni kiyimni almashtirsangiz ham mana ular odam terlaydi, boshqa bo'ladi. Tejada o'tirasiz. Furaç akalar juda yaxshi biladi buni. Qanaqa azobliligini. Osonman saydash. Yomg'ir yog'yapti, yana boshlayapti yomg'ir sekiz. Biz kecha kuni bo'yi yomg'irda yurdim, o'shaning uchun ham ocholmadim, chunki yomg'ir yaxshi yog'yapti. Yo'lga qarashim kerak edi, boshqa qilishim kerak edi. O'shaning uchun video ola olmadim. Endi hozir havo yaxshi edi. Shunga kamerani ochib, sizlar bilan ozroq gaplashay. Odam sog'indi-yu dedim-da. Soat 2 da uyg'ongan bo'lsam, soat hozir aytaman nechi bo'ldi. Soat 5 bo'ldi, 3 soat bo'ldi yurayotganimizga, charchadim. Yukimiz bemalol edi vaqti, ya'ni 6-aprelgacha borishimiz kerak edi. O'shanga bemalol yurib, damdalarni olib, maza qilib, sochlarni ham oldik, borib Chikagoga borib, maza qilib. Yengilgina bo'lib ketyapmiz endi hozir. Yana yo'llarda qiziq voqealar, chiroyli joylar bo'lsa ko'rsatamiz. Kanaldan uzoqlashmang, like'larni bosib qo'ying. Let's go! Ya, assalomu alaykum. Bugun haftaning shanba kuni yangi yuk chiqdi. Yukimiz Arkansas shtatiga, hozir Arizona shtatiga kelgandik. Endi bu yoqdan Arkansas shtatiga qaytib ketamiz. Yo'limiz 1,5 mayl bor. Unda let's go deymiz, ketdik, yukni olishga borishimiz kerak. Xo'p, o'rtoqlar, hali ham shu yerda turibmiz. Ya'ni qayta turibmiz deysizlarmi? Amazonga kelgandik-ku yuk olishga. Yukimizni ola olmadik, sababi hali vaqti bor edi. O'shaniga kutdik, soat mana 4 bo'ldi, 5 ta edi. Nima yuk olishimiz kerak soat 5 da. Endi ketdik sizlar bilan birgalikda. Xo'p, o'rtoqlar, yukimizni ham oldik. Endi let's go deymiz, ketdik. Xo'p, o'rtoqlar, yo'llarga chiqdik, mana ko'rsir tog'lar eng tepasiga chiqdik. Balandligimizni qaranglar. 5233-38. Ko'ryapsizlar, fit deb qo'ygan-ku. O'sha hozir metrga hisoblaganda 1500, pashi 1600 metr balandlikdamiz dengiz sathidan. Mana. Ko'ryapsizlar? Bu hozir nimadan keyin pastiga tushamiz, bu ham pasayadi. O'sha eng tepasiga chiqdi, oldimizda yana bor. Bu yerga endi pasayamiz. 1283 ga chiqdi, 84 ga. 85, 89. Hozir endi pasayish kerak. Plan bo'yicha. Avvaliga yo'q qo'yib ketib boryapmiz. Mana bu treylerimiz chatoq ekanda. Esaringda bo'lsa, bundan adashmasam
traklarni yuvib moyka qilganimizdan keyingi videolarda qo'yganman. Imенно mana shu yerda yurganmiz. Mana shu yerda yurganmiz. Mana trak yo'qdi, hech narsa yoqmasdi. Ha mana shuni hozir nima qilaman? Fit metrga qancha bo'ladi o'shani bitta ko'rsatib boraman sizlarga. Esimdan chiqib ketmas ekan. Shuna qilib Arkansasga qarab yukimiz oldik. Yuk haqida ma'lumot bermadim. Bu Arizonada Phoenixdan Arkansasga oldik. Arkansasda shahar ichiga Amazondan oldik. Ko'rganlaringdek 1350 mayl, 1300 mayl shunaqa aytdi. Endi ertaga ham yo'l davom ettiramiz. Ertaga only oxirida, videoning oxirida haftalikda nima qilamiz? Hisob-kitoblarimizni ko'ramiz oxirida haftalikda. Unda men yo'lda davom ettiray, yo'lda yuray. Kechasi bo'ldi. Bayog'i o'sha pastlikka tushish kerak. O'shaning uchun men yo'limga qaray o'tiraman. To'lar hali yana chiqdik-a? 6710 ga chiqdi. Вообще, faqat tepalik qachon tushib olamiz endi pastga? Pastga tushib olishimiz kerak. Borgan sari ko'tarib ketyapti. Biram olib tushib olsak bo'ldi endi. Qaranglar o'rtoqlar. Toshni. Ajoyib, qish tugadi, bahor ham tugayapti. Hozir qor yog'yapti. Ko'ramiz, agarda ob-havo nita bo'lsa to'xtaymiz. Iloji yo'q bolalar. Dispetcherlarga aytamiz. Ob-havolar nima deydi? Ob-havo noqulaylik tufayli bir hosil bo'lmadi deydi-ku. O'shanga o'xshab o'xshamasa ob-havo deydi. O'xshab qolsa o'zim zo'rman-da. Shunaqa qilib ketaverapsan shaharlarda, sekin, taqir-tuqir qilib. Agarda tinib qolsa, tinib qoldi, tinmasa to'xtaymiz. Nima deysiz? Yo'limiz hali 880 mayl bor. Yo'limiz ham uzoq. Shuning uchun to'xtaymiz-da. Bu yukni dushanba kuni kechgacha olib berish kerak, xudo xolasa. Endi shanba tugayapti, yakshanba boshlanadi. Shunaqa gaplar. Kuchayapti qor lekin. O'rtoqlar, yo'lda ahvolni qaranglar. Bu taraf ham yopildi. Bizniki paka ochiq. Sekin ketyapti, shoshilmay. Shosh periyoddan tushib olsak, xudo xolasa agar yo'l tekisga tushib olishimiz muammo bo'lyapti. Tushyapmiz-da o'rtoqlar. Tushmayapmiz, hozir paka chiqyapmiz, endi tushishimiz kerak. Birodarlar, sekin pastga tushib olsak. Ular ko'rsa qoldi. Bir ahvol bo'lyapti. O'rtoqlar, yo'lda ahvolni qaranglar. Muzlama. Mostlar usti muzlama. Yo'lchilar qor. Bu yerlar qor, hamma joy qor. Aşağı bastı. Bas qoldik ya. 10-15 minutda bu azlarga chiqib olamiz. Do'stlar, endi yo'l chekalari qor hali ham yana kamiga tuman tushdi endi. Va shu kunduz yursak bo'lar ekan. Yana sal ochildi. Ochildi. Qiynalib ketdim, hozir kamera ochishim bilan ochilib ketdi mana. Ertaroq ochsam bo'lar ekan kamerani. Restorandan tushib oldik tepadan, yana ozgina yo'namiz bor. Ko'rdilaring-a? Hozirroqgina tog'li hududimiz bor. Shaharlardan restorandan tushib olsak, marra bizniki bu yerga 40-yo'l is tarafga qarab ketyapmiz. Yo'llar tekis, ya'ni to'g'ri yo'l. Unchalik qiynalmaymiz. Ja bo'lmasa dam olamiz, nima demadilaring. Nima qilamiz, o'zimizni qiynab, jonimizni qiynab dam olamiz, qo'yamizda. Kunduzi vaqtli uyg'onib yuraveramiz ertaga kunduzi. Mana shuni qilamiz. Qarama, shu tog'lardan tushib ketdi, zapravka ham yo'q. To'xtab ham bo'lmaydi, to'g'risi ertalab muzlama bo'ladi. Ertalab ham bo'ldi-ya, o'shadak soat 3 bo'ldi. Shu ertalab ham bo'ldi.
Barchalaringga assalomu alaykum. Hayron bo'layotgandirsizlar. Bugun haftaning dushanba kuni mana Amazonga kelganmiz. Lekin hali ham o'chirta kutib o'tiribmiz. Bu yerda shuncha bor, orqada ham bor. Xolos. Mana orqada ham shuncha bor. Va nihoyat o'rtoqlar, va nihoyat bu pisillatganga ahamiyat bermanglar. Uni baland ko'targanim uchun shunaqa dosh chiqadi. Mana o'zi yonib ketmabdi, yonib qizib ketibdi. Diskasini u yaxshi yurmayotganda, qiyin yurayotganda. Bo'ldi. Mana topshirib oldik yukimizni, endi shu bilan ketamiz. Bo'ldi o'rtoqlar, rasmlarga tushirib oldik. Tak, bu balon shunaqa, mana shunaqa ekan. Endi shu bilan yuk chiqishini kutamiz. Yuk chiqmayapti. Birga bo'lar. Traksopga boraylik chiqani. Sizlar bilan hozir bafirjaga gaplashamiz. Xo'p, mana o'rtoqlar, videoni boshida aytganimdek, endi hisob-kitob qilib olsak-a, ko'rdilaring qayerga bordik, qayerga ketdik, nima qildik, endi batafsil informatsiyalar bilan bitta qilib aytaman. Qilgan rasodlarimiz, ikkigindan keyin ishlagan pulimizni hammasini hisob-kitob qilib, plus minus qilib, qolgan foydamizni sizlar bilan birgalikda hisoblaymiz. Unda boshladik. Let's go hisoblashdi. Birinchi yukimiz, birinchi zakazimiz Chicagoda edik. Bilasizlar, ko'rdilaring videoning boshida ham. Chicagodan nimaga keldik? Xullas, ana yukni nimasini aytaman, qayerdan olib qaytib ketishganimizni video davomida ko'rdilaring o'zi. Shuning uchun cho'zilib ketmasligi uchun videoni maksimal qisqartirishga harakat qilaman. Indianadan New Yorkka oldik, Buffaloga. Hop. 520 mayl. 527 maylga $1400 oldik. Birinchi yukimiz. Kalkulatorga hisoblab turinglar. Ikkinchi yukimiz. Xuddi o'sha New Yorkdan, Buffalodan prямо Arizona shtatiga olganmiz. 2300 maylga $3800 olganmiz ikkinchi yukimiz. Uchinchi yukda esa Arizonadan nimaga qaytib kelgandik? Arkansas shtatiga. U yukimizga 1250 maylga $2600 olganmiz o'rtoqlar. Endi общий plus qilamiz. 1400, 3800, 5200, 1400 ga 3800, 4200, 5200, keyin 2600. $7800. İşlagan pulimiz общий, rasxoddan tashqari, sof foyda, sof foyda debman. To есть ishlagan barcha pulimiz $7800 bo'ldi. Endi minus qilamiz undan. Dizel, salerkani pulini minus qilamiz. Salerka hozir aniq eslolmayman qancha bo'lganini. Dizelga to'g'risi hozir ko'rdim, aytib nimasini qaradim. O'sha o'tgan hafta bo'lgani uchun, o'tgan hafta boshlaganimiz uchun ishda nima qila olmadim. Почти 2000 dan ko'p chiqqan aniq. 2000 dan ko'p chiqadi zapravkamizga. Где-то bir 2700-2800 atrofida bo'ladi. 2500 deylik. Hisobga to'g'ri bo'lish uchun, 2500 deylik zapravka pulini. Unga plus qo'shiladi. $500 страховка. Haftasiga buni hisoblayotganmiz, haftalik o'rtoqlar, oylik emas, haftalik 7 kunga $500 страховка oladi. Keyin magazin u bu narsaga kirmadik. Shu ishni boshlashdan oldin olgandik u narsani. Ishni boshlaganimizdan keyin bunaqangi magazinga kirib rasxod qilmadik. Bu ishni boshlaganimizdan oldindan rasxod qilganimiz uchun uni hisoblamaymiz. 2500 zapravkaga, 500 страховкаga $3000 chiqib ketyapti. $150 dispetcherlarga, keyin nima u ana ularga xullas $200 deylik.
ana o puli yo'llardan ham o'tganmiz, o'shanga qo'shilib hammasi $200 bo'lsin deylik bir haftalik. $3200 rasxod bo'ldi. $3200. Narada qancha edi? 7800 midi? Ha? 7800 edi. Shundan 3,5 ming deylik. Bu mana 2700 ana zapravka dedik. O'sha bilan 3,5 ming ketsin. 3,5 ming qoladi. 3000 voy 3,5 ming emas. Qancha qolyapti? 4300 qolyapti. Ha. Darrov hisoblash boshlaladingmi? Haftasiga 4 mingdan topsa ham, 300 ni olib tashlaylik, haftasiga 4 mingdan topsa ham, bir oyda ana shuncha pul yo'q, bunaqa narsa yo'q. Ishoninglar, bunaqa narsa yo'q. Ishonmasalaring, agarda bloklab qo'ymasa, bu hali video tayyorlab, bu yoqqa qilgunimcha уже statementdan chiqadi, ya'ni nech pul ishlaganman, tiyinigacha rasodlab beradi buxgalter. Onli hamma yo'g'ini. O'shani kesib, anaqangi rasod qilgan joylari, topgan pullarimni tirs screenshot qilib, kesib, chiroyli qilib ekranga chiqarib beraman. Bloklab qo'ymasa, atak buni xom shotda shuncha narx chiqadi. Misol uchun $7800 dan $3800 rasod ketsin, 4000 qilyapti. Hay, endi bu hafta ko'ramiz. Bu haftani keyingi videoda. Sразу keyingi videoda ham xuddi shunaqa joyda boshlayman. Shunga hayron qolmanglar. Yo'llarda ketib boryapmiz. Обязательно like'lar bosinglar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. To'g'ri tushunganlar uchun kattakon rahmat deb qolaman. Videoni o'tkazmasdan oxirgacha ko'rganlar uchun rahmat deb qolaman. Bundan nariga endi gazini bosishimiz kerak o'rtoqlar. Bu trakt qarzi bor. Trakt qarzini berishimiz kerak. Qolgan to'lovini to'lashimiz kerak. Har oy buni ham rasxodi bor. Kecha ko'rdilaring, $1000 ana qildim, uni ham qo'shishim kerak, chunki undan oldingi nimada yo'q edi unisi. Buni ham qo'shadigan bo'lsak, 3800 ga yana plus 1000 qo'shsak 4800 bo'ladi. Bozorlikda qo'shsak ham 5000 bo'ladi. Bizga qolayotgani 2,5 ming qolyapti. Bular ham bari rasxod, bari shu traktdan kelgan pul, to'g'rimi? Xullas, topganingizning yarmi qoladi. 5 mingdan baland bo'lsa zo'r bo'ladi. 5 mingdan baland ish qilsa zo'r bo'ladi. Haftalik. Shunda yaxshi qoladi. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat deb qolaman. Tinch-omon bo'linglar. Yana bir bor uzr so'rayman. Endi bu keyingi videolarimda xudo xolasa harakat qilaman, maksimalni tushunarli, chiroyli qilib videoga olishga harakat qilaman. Sababi bu GoPro'dan ham oldim, o'zim telefonimdan ham nima qildim, xullas telefonim bilan bo'lib qoldi. Aralashtirib nima qilganim uchun, o'shaning uchun uzr so'rayman, chunki ba'zi joylarda olgan videolarimni qo'ymadim, montajga qilmadim. Что вообще uzun bo'lib ketadi video deb. O'rtoqlar, like'larni bosib turinglar, gazini bosinglar. Xudo xolasa mana 400 ta bo'ldik. Oz qoldi, juda ham oz qoldi. 500 ta, 1000 ta bo'lishimizga. Eskilar like'larni bosaylik, yangilar keladi, eskilar. Obdanglarda bitta bosib ko'ringlar. Mana men aytdingizlar, bitta bosib ko'ringlar. Eskilar keladi. Eskilar keladi debman. Eskilar like'lar bosinglar, yangilar keladi. Allohga omonat bo'linglar, tinch-omon bo'linglar, yaxshi kunlarda, to'ylarda ko'rishguncha deb qolaman. Bye bye.